Bo'lishi mumkin emas. Man esimda yedimmi biron joyga qo'yib, mana qarang, yo'q. Pullarni sen oldingmi? Yo'q aka, ishoning, men olganim yo'q. Pullarni sen oldingmi? Yo'q aka, ishoning, men olganim yo'q. Topib berasan, sen olgansan. Seni boqqanimizga shumi rahmating? Qani topib berman shularni olgansan. Mani pullarimni ham topib ber, yo'qol uydan chiqib ket. Sen o'g'rimisan? Yo'qol uydan. Voy, qo'shni, olgan pulimizni olib keterman. Rahmat. Voy dadasi, pulimizni qo'shniga bergan ekanman. Esimdan chiqib ketdi. Kallangga xotin, ukam o'g'riga chiqadi endi. Voy, yaxshi ko'rdingiz dadasi. Mana bu pullar topib oldim. Yotgan ekan. Ukangizni uyga chaqiring. Voy ahmoq xotin, nima qilib qo'yding? Chaqiring. Xonasida bo'lsa kerak, yuringizlar ko'raylik. Agar bizni kechirolsangiz kechiring. Pullarimiz ham, tillalarimiz ham uydan chiqdi. Mayli, sizlarni kechirdim. Kiringizni ham o'zimiz yuvamiz, ovqatingizni ham, faqat bizni kechiring, iltimos. Ukajon, hech yoqqa ketma, ishingda ketsin.